Keting. Да. Vites. Ziki ko'r, hamma joyini tekshir. Tekshirib ko'rdim, aka. Tekshirib ko'rdingmi? Tamom. Sen tekshirgan bo'lsang bo'ldi. Hammasi joy. Большой yo'q deydi. Vitsi bor aka. Vitsi 65 000 сум нарх мондага. 61 000 боша мечим мега, намедонам, ози бачаҳо онҷа савдо доран, савдош дори гирам мегирам. Бози ҳамма ҷоша мебини. Ana. Lekin bozorga minib yurasan-da uni olsang. Hali yomon suramadik biz ham. Necha surading? 50 000 qildim. Ana. Bitta xaridorim yonimga turibdi-da, Usmon aka deydi, savdo qilyapman deydi. Электропакет, бесключевой доступ, a, avtomat, сиденье sh zo'r. Zikirjon savdo qilyapti buni. Start stop, monitor. To'g'ri. Xo'p, dokument. Dokument qobil, bormi? Utili bormi? Bor. Dokument, utilizatsiya то mohi dekabr hujjat do'ra. 65 000 сомон, нарх модаги 2008, бензин 1.3 мотор. Mana hamma shu guptum. Mana motor. Состояние. Боз номер телефонашо майли ман мемонам, бачаҳо занг занен, иншоалло агар харидори ҷазмо бошед, муомила to'g'ri. 3 7 10 62 10. Tamom. Shuni deb aytadida, masalan, Usmondan kelganman deydi. Mana aka. Urilmagan ha joyi. Чётки, запаска lar joyida. Yo'q. Mana bachalar. Xullas, bacha yo'q edi. 10 000 bo'sham etim. Dokument bor. Utili bor. Baloni yaxshi. Расход nima? Minish kerak. Mana arzon moshin qidirasizlar, mana topdim. 10 000 kim bersa beramiz ana. 10 000 kastiyat metim. Moshincha состояние kamtar bezebay hay. Нормально, Миша. Просто dehqon mashina. Tamom. Бачун yo'q edi. Monitor dora, механик коробка 10 000 сомон мошин. Dokument, utilizatsiya hamma chi dora. Motor, коробка 100%. Nomer telefon 939 07 91 91. Telefonni qilinglar. Shuni savdoni qilasizlar mana. 28 000 so'm narx mondagi. Bu necha yili? Ha, 10 010 solish. Ha, dokument yamon mondagi utilizatsiya dora. Ha, номер сразу гуфтам уну. Mana nomer aka. 0015 ha 0015 38 97 97. Номер занг занед. Xullas muomala dora. Короче, moshincha uvardagi narxi nima bozor чанд караги? Bozor nechi qildi? Savdo qildimi bozor? Ha, yo'q, savdo nakada. 50 010 solish. Просто savdo qilinmagan ekanda. Qilinsa ekan bir nima desam. Механик коробка нормальный состояние. Bo'ladi. Shu o'tda. Nechi pul bo'lsa beramiz endi? Yurak nechi? Muomala qilamiz. Muomala nomer telefon gapiringlar. 015 38 97 92. Tamom. Bo'yni ko'rsatgan nomerim. Короче, joy ishilish 5000 so'm. Karavon uvardagi dokument bor ha? Dokument bor. Utili bor ha? Bor. Motor, benzin, gaz ha? Gaz, benzin. Xo'p, 90 92 90 solish 20 000 касе пул дошта боша, марҳамат. Мошини кор мекарда, яъне кор мекунанд мошини деҳқонай. Ҳозир сезони ҳандалак, бодринг, помидор сар шид. Марҳамат, ман аст ин мошино хизмат мекунанд бачаҳо, марҳамат, занг занед. Мана мошинча, салонашо нигоҳ кунед, салонаш тоза ака, чуча. Хуб, нархшам нархи наз мондагиай, 20 000 ба метие мерава. Марҳамат, ана механика. Номер telefonimiz nechidir? 991 991 11 21 18. 11 21 18. Mana arqa bagajlar aka. Mana yukni oladi. Xo'p, yaxshi ha, состояние si. Bemalol minadi olgan odam. 70? Ha, u yili 12. Ha, ular biladi. Xullas, mana shu yoki ne? 73 000 so'm narxidagi 2012 gaz родной. Xullas, борт tayyor карда овардагиай. Нархи навоша 73 000 мемонад. Mana marhamat. Agar ягон ҷазман боша, марҳамат, мошини томоша кунед. Овардаги нашуд утилизация, документ ҳама чӣ дора. Зиқ нашавед. Номер телефонша меяй 908 64 45 45 ёки 935 05 84 82. Занг занед, бемор мошинча овардаги. Nima kamchiligi bor? Motor, ходовой, коробка joyida. Xullas mana. Mana moshincha. Состояние мошин. Nechi pulgacha bozor savdo qildi? Ҳоли бача савдо накарда. Агар иншоалло мошин ҳар бошен, ин мошинчара савдо кунем, нархи дастрас иншоалло метия. Yili 90 98. Бача, нигоҳ кунед. Bu стекло ча овардаги. Документ, утилизация bor. Учет dan chiqarilgan ekan mana. Ay, учет birovardagi. 30 ming deyishi. Muomilasi bor. Marhamat. Бача, нигоҳ кунед. 30 ҳазор нарх мондаги, муомила дорад. Тикоча, тикои сафед. Агар ягон кас харидор боша, марҳамат, варианти беҳтарин. Нархи дастрас. Может, савдо кунед. Метия. Салон полностью чехол кардаги, чехол шом назад. Mana. Полностью электропакет, механик коробка, чехол, бачо. Полностью чехол сур. Пробег 111 000, магнитофон дора. Салон чёткий, документ ош mana, hujjatosh hammasi inja ҳаст. Bozor nechi qildi savdo? 25 gacha bordi. Nomer telefon? 938 938 91 91 31 15. 31 15. Telefonni qilasizlar, azizlar. Muomala qilib berishadi. Бачо, yo'q, yakta tikovardagi pulisha gap berib qahr nakine, mayli. Pulish 40 000 somon narx mondagi, документ, утилизация hamma chi dora. Xullas, agar ягон харидори ҷазмон боша, муомила кара мету мега. Мошинча сасян беҳтарин, а? Ходовой, коробка, мотор, ҳама ҷош балонош. Короче, мошин тайёр. Фақат якта харидор боша, тамом. Кор ҳал. Ина мошин. Салон чехол, mana чехол нигоҳ кунед, чехол. Чехол ҷонон кашидаги, полностью электропакет, механик. Мошинча нигоҳ кунед. Охи мошин расход кардаги мошина. Барои ҳама ҷош родной, а? Родной. Mana. Дидида? Пробег 288 ҳазор пробег. Магнитофон, монитор, панитор ҳама чи часпонда овардаги. Ох, хуй ку, бача. Анами мошинча. Мошинча состояние мотора я бо хушу тамошо кунед, газ ҳаст. Номер телефон така 908 28 24 84 84 44 бо 44 84 44. 908 28 84 44.